Nexia 2 bor ekan sotiladigan. Yili 2015-yil. 1.6 motor, kondisioner gidravlika bor, super kondisioner, 100 talik metani bor baloni. Mana suyagi butun. Mana bu taraflarini ko'radigan bo'lsak. Xo'p, mana shu rangi oq mashinda. Metan o'rnatilgan, mashin tonli beshumka qilingan. Eshik hamma joylari. 1.6 motor. De ko'radigan bo'lsalaring. Keyin hozir balonni ham ko'ramiz. Balon ham yangi. Altair degan balon qo'yilgan. Saloni super, parda qo'yilgan. Xo'p, chixol taqilgan. Yangi chixol. Poliklari joyida. Keyin mana bu yerda ko'ramiz ichini. Super salon. Bunday ko'k svetlar qilingan salonga. Aynısı keç kurun çıralı görünadı bu. Hop. Lasette bar koyulgen maşınge. Malibu rüçek. Pioner magnetofon. Kodanı uzun iki radyo. 55 bin kilometre yürgen iki maşın. Prabege. Metan bor attım. Maşında bittikte petnolar bor. Anarağı kriloda bor. Keyin krilosi da bor, keyin mana bu bufer yo'q, bufer deb. Kapot bilan krilosida bor, anoroq. Mashin mana shunday ko'rinishda, hozir men sizlarga bagajni ham ko'rsataman. Yustalik temir balon qo'yilgan. Zapaskasi joyida yangi balon ekan. Mana mana shulardan bilsa bo'ladi, mashin kraska bo'lmagani. U tez ketadi bu yoqlari kraskasi mashinda. Xo'p, mana. Mashin holati yaxshi. Denovda mashina bu. Endi yana nimalarni ko'rsatsam bo'lar ekan. Maşında bir ötaltırıp hem köremiz. Hani ötaltışları kanaka. Takılaydı mı yok mu? Oğuzı kanda çıkadı. Köremiz. Hoppan. Kalit. Magnetofonum Pioner. Bismillah. 55 bin kilometr yurgan. Yaxshi, hech qayer taqilamaydi. Tixa. Polni 5 sumka qilingan. Kapotlari yo, eshiklari qilingan 5 sumka. O'tartirib ko'rganda ham hech qanaqa nima yo'q. Bir nitro tovushlar yo, boshqa narsa yo'q. Uçuramız. Telefon kıp gavlaşıyor aslılar. Telefon nömerde olsun koyalım.